Nancy Pelosi Amerikadagi eng kuchli va pishqon siyosatchilarning biri. Shundaqla Xitoy eng o'ch ko'radigan Amerika rahbarlarining biri. Pelosining Xitoy qarshi pozitsiyasi sababli Xitoy uni yomon ko'rib kelgan bo'lib, uning Uyg'urlarni kuchli qo'llashi bu o'chmanlikni texmi kuchaytirib etgan. 2 kun oldida uning Tayvanni ziyorat qilish sababli bu o'chmanlik yuqori pallaga chiqqan. Pelosi bu qatimliq Tayvan ziyorat orqali dunyoga Amerikaning adolatni qo'g'dashda qilich tavrinib qolmaydiganligini va shundaqla Xitoyning nomard bir lukchak davlat ekanligini ko'rsatib berdi. Pelosining bu qatimki diplomatik g'alabasi uning obro'yini yana bir baldoq yuqori ko'tardi. Nancy Pelosining tunji qatimli Xitoy qarshi harakati 1991 yili bo'lgan bo'lib, shu chaqda Amerikaning parlament a'zosi salohiyati bilan Beijingga borgan Pelosi Tiananmen maydonida 1989 yildagi o'quvchilar harakatida o'lgan qahramonlar uchun ta'ziya bildirgan va lozung ichib ularga bo'lgan hurmatini bildirgan. Uning faoliyati Xitoy saqchilarining to'sqinligiga uchragan bo'lsa-mu, Xitoy uni tutishga jur'at qilolmay, CNNning muxbirlarini tutib ketgan. Nancy Pelosining bu harakati Xitoyning qattiq g'azabini keltirgan bo'lib, uning Tiananmen o'quvchilar harakatiga bo'lgan ochiq va keskin hesdashlik tufaylidan Xitoy uningga cho'nqur adovat saqlab kelgan. Pelosi yana ayni chaqda Xitoyning muavin raisi bo'lib turgan Hu Jintaoga ko'p qatim xat yozib, Xitoyning kishilik huquq ahvolini talab qilgan bo'lib, bu ahvol Hu Jintaoning qattiq ochiqini keltirgan. 1993 yil Nancy Pelosi Xitoyning 2008 yillik olimpik musobaqasini o'tkazish layoqatiga erishishiga qarshi turgan va 2008 yili shu chaqdagi prezident Bushni Xitoy olimpikini boykot qilishga chaqirgan. 2022 yili Nancy Pelosi Uyg'ur irqiy qirg'inchilik sababli Xitoyning qishliq olimpikini boykot qilgan. 1999 yili Nancy Pelosi Xitoyning Dunyo sud tashkilotiga a'zo bo'lishiga qattiq qarshi chiqqan va o'z partiyasidan bo'lgan prezident Clintonning Xitoyni qo'llab Dunyo sud tashkilotiga kirgizganligini qattiq ayblagan. Iroqni ko'rar Nancy Pelosi shu chaqda Xitoyning bugungi ahvoliga kelishini tasavvur qila olgan edi. Xitoyning Uyg'urlarga yurgizgan irqiy qirg'inchilikni ayblashda va Uyg'urlarni qo'g'daydigan qonunlarning parlamentdan o'tishida Nancy Pelosining g'oyat zo'r tuhfasi bor deyishga bo'ladi. Nancy Pelosining Uyg'urlarni kuchli qo'llashi Xitoyning uningga bo'lgan nafratini chekiga yetkazgan. Bu qatimliq Tayvan ziyoratida Pelosi o'rkash davlat bilan alohida ko'rishgan.